Sen gülüm de aytıyorsun. Chiroyli ketiyorsan mahalladagilar ko'rib qoladi. Qo'rqayotgan joyim yo'q menda hech kimdan. Akamiz chiqib qolsa, daddalamiz chiqaradi, O'tkir aka. Qanday kim yo'q, O'tkir aka? Hozir chiqib qoladi akam nomma. Gülüm de gülüm de. Bu gulni jib bo'lmaydi aka. Sening oldida nima qilib yuruvding? Gapir. Gapirolmayman, boshim chayqalib ketyapti. Bu garniturga baribir kuchim yetmaydi. Endi bir planga o'taman, xo'rlash planiga. Nima deysan? Ye? Taqin. Yine bilan gaplashgim kelyapti. Alo, yine? Men shaharda bitta zo'r paydo bo'libdi-da. Men qo'lni ishroqam, bankaman deb turib men o'rdi-da ko'zimda olib. Jim yo'l chekkasidan ketayotgandim. Glas bankaman, so qo'lni ishroqam. 4 ta dar ichib olib turib, mayli xo'p. Bo'ldi, men ketaverayman. Hay, sen bilan ko'p ish qilaman, polvon. Ha! Bot. Sen bot bilan o'ynab zerikding, bak-ku. Meni kiyintir. Ketdi bo'pti bozorga. Bozordan sen kiyinasan, tushundingmi? Men hali Uchtepa outletdagi brend Rose'dan kiyinaman. Nima olib bersam, kiyurmaysanmi? Voy ko'zim. Bo'pti, yur ketdi. Aka, monodan ham yeyavering. Ko'p narsa o'rnadingmi? Rahmatli aksiya bor joyga olib kelganimga endi 16 ta narsa oldim. Urushdan oldin o'ylash kerakdi, kalla berang. Jo'r. Shahzodga oldim, Ulug'ga oldim, Jamshidga oldim. Sanjarga oldim. Jiyanlarimga olib keyin ketamiz, tushundingmi? 8 ta oyoq kiyim olishim kerak. Bo'ldi, men ketaverayman. Rahmat senga, jo'l kramponni tashlab kettu. Ha. Bundan keyin oldindan chiqma, yanchib tashlayman, chirtib beraman. Yaqa kimga turtilganingni bilasanmi sen? Sen kimga turtilganingni bilasanmi? Shuncha zo'r bo'lsang ur, O'zing ur. sen ham bizlar tarafdanmi?